Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. 19-dekabr kuni amalda bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. 1 AQSh dollari 12.021 so'm 61 tiyin bo'lib, 38 so'm 17 tiyinga arzonladi. 1 yevro kursi 14.092 so'm 93 tiyin bo'lib, 36 so'm 31 tiyinga arzonladi. 1 Rossiya rubli 150 so'm 44 tiyin bo'lib, 37 tiyinga qimmatladi. 1 qozoq tengesi 23 so'm 36 tiyin bo'lib, 8 tiyinga arzonladi. 1 qirg'iz so'mi 137 so'm 43 tiyin bo'lib, 43 tiyinga arzonladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: pultop.uz kanali.